Assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan Zafar Times. Bugun bir mijozimizga 100 millionlik kredit olish tartibini ko'rib chiqamiz. Demak, bu uchun bizga oilakredit.uz degan sayt kerak bo'ladi. Biz buni tayyor qilib qo'yganmiz, mana kirib turibmiz. Mijozimizga hozir onlayn ariza yuborishni boshlaymiz. Demak, saytga kirganimizdan keyin ariza yuborish degan tugmani bosamiz. Okey qilamiz. Demak, pasport danlari va tug'ilgan sanasini kiritamiz. Birinchisi pasport danlisi. Xo'p, mana bu yerda kopiya qilib olamiz. Demak, endi tug'ilgan sanasi. Mana bo'ldi. Xo'p, bizga pasport danlarini va tug'ilgan sanani kiritganimizdan keyin mana bu yerda ism, familiya, otchество kelib chiqadi. Bazadan tortib olinadi va bu yerda bitichkani bosishimiz kerak. Demak, qonun talablari doirasida shaxsga doir ma'lumotdan foydalanish roziligini bildirish uchun. Xo'p, undan keyin davom etishni bosamiz. Bazadan kelib chiqishicha Samarqand viloyat Toyloq tumanida ekan propiskalari. Agar o'zgargan bo'lsa, eski Juma mahallasi ekan. Hozir uni topib qo'yamiz, topdik. Demak, ko'cha nomi Shinam ko'chasi ekan. Ruchka qilib yozamiz bu yerda. Bu yerda bo'lmaganligi uchun va uy nomeri. Demak, 31 uy. Endi bu yerga nomer kiritamiz, sababi nomer kiritganimizdan keyin unga mijozimizga SMS boradi. O'sha SMSni o'zidan tasdiqlab yuborsa bo'ladi yoki o'zimiz tasdiqlab beramiz shu saytni o'zidan. Xo'p, bu yerga endi telefon nomer kiritdik. Mana endi davom ettirishga bosamiz. Xo'p, endi bu yerda e'tiborli jihati, faoliyat turini belgilaymiz. Jismoniy shaxs sifatidami yoki YTT? Demak, bizda YTTimiz bor bu mijozimizda, shuning uchun YTTni belgilaymiz. Jismoniy qilib belgilaganimizda biz 33 milliongacha kredit olishimiz mumkin edi YTTda, adashmasam. Demak, 225 milliongacha olsa bo'ladi, faqat shu garov bilan. Moliyalashtiruvchi bank, bank filiali. Xo'p, endi faoliyat yo'nalishi bizda hunarmandchilik, shu yo'nalish bormikan? Xo'p, bizning mijozimiz jalyuzi parda tikar ekanlar, jalyuzi va parda. Endi ko'ramiz, shu yo'nalish bor bo'lsa, pardachilik yo'nalishi. Yo'q, bu yo'q ekan. Xizmat ko'rsatishdan ko'rishimiz mumkin. Demak, tikuvchilik, aynan nima tikuvchilik, milliy liboslar, derazalar, ishlar, parda tikish amali bor ekan. Xo'p, endi qaysi dastur? Bizda bitta dastur bor, har bir oila tadbirkor dasturi. Demak, loyiha qiymati bizda 150 million kiritamiz, shundan 100 millioni kredit bo'lish kerak, chunki o'z ulushi ham bo'lish kerak tadbirkorni. Mana, tayyor. Kredit miqdori 100 million, shundan o'zini ulushi 50 million. Demak, loyiha qiymati 150 million bo'ldi. Qaytarish muddati iloji boricha ko'proq muddatga qo'yamiz. Demak, imtiyozli davri 12 oy ekan bunda. Endi biz bu yerda har bitta matoni narxlari bilan yozib chiqishimiz kerak, necha metr va o'sha loyiha qiymati bilan balans berish kerak. Demak, yozalik velyur mato, vors mato bor ekan, ipak mato, sintetik iplardan mato bor ekan. Mana shu bo'ladi hozircha. O'lchov birligi hammasi, demak, metrda bo'lish kerak. Mana metr qilib chiqamiz hammasini. Xo'p, miqdori endi bu yerda miqdori ta'minotchida qanday narx bo'ladigan bo'lsa, shuni kiritishimiz kerak bo'ladi. Masalan, aytaylik, velyur mato 1000 metr oladigan bo'lsak, aytaylik, 35 000 so'm. Bizga birdaniga chiqarib keladi narxini. Mana o'sha 35 million so'm tayyor. 500 metr olaylik, vors mato 20 000 so'mdan. O'sha 45 million bo'ldi. Yana 500 metr olaylik, ipak mato 25 000 so'mdan. 500 emas, mayli 1000 yozamiz. 70 million bo'ldi. Endi o'sha yana bittasini tanlaymiz, trikotaj mato deb. Sintetik iplardan tayyorlangan trikotaj matolari 2000 metr qilaylik, 30 000 so'm deylik. 130 million bo'ldi. Biz endi 150 millionga balans beradigan qilishimiz kerak bo'ladi. 1000 metr deylik. Xo'p, mana endi shundan qanchasi kredit va qanchasi o'z ulushidan deb yozilgan, shunga balans berib kiritishimiz kerak bo'ladi. Bunisi 35 million so'm kredit, demak, yana 10 million so'm kredit. Bizda 45 million bo'ldi. Yo'q, mana shuni o'z ulushidan qilamiz. Demak, mana bu yerda 50 million so'm balans beradigan qilib olishimiz kerak. Qolgan summani bu yerga yozamiz. Xo'p,
5 milyon so'm yozdik, mana 25 milyon so'm edi va bu yerga 20 millionni yozamiz kredit qilib va qolgan summalarni o'zini yozib chiqamiz. Mana bo'ldi. Demak, loyiha summasi 150 million, bank krediti 100 million va o'z ulushimiz 50 million so'm bo'ldi. Endi davom ettirishga bosamiz. Xo'p, bu yerda ham hisob-kitob qilinadigan joylari bor. Biz endi bu bo'limda daromadni hisoblaymiz. Xo'p, daromad turi endi bu yerda parda bo'lishi kerak. Agar pardani topolmasak, demak bu tikuvchilik xizmati bo'ladi baribir. Aynan parda deyilmagan, lekin tikuvchilik xizmati bu. Buni donasiga yozishimiz mumkin. Har bitta xizmat donaga hisoblanishi mumkin. Endi bu yerda 12-oygacha va xullas 1-yil, 2-yil, 3-chi va 4-yildagi daromadlarni prognozlarini yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Aytaylik, 1-yili 500 ta parda tikamiz va undan 1 yil davomida taxminan prognozimiz bo'yicha 85 million so'm daromad qilishimiz mumkin. Xo'p, keyingi yili, 2-yili 1000 ta parda tikamiz va daromadimiz 120 million bo'lishi mumkin. Bundan keyingisi 1200 ta parda tikishimiz mumkin va daromadimiz 155 million bo'lishi mumkin. Bundan keyin 1500 ta xizmat ko'rsatamiz va daromadimiz 185 million so'm bo'lishi mumkin. Faoliyat davomida kutilayotgan eksport xarajati yo'q. Xo'p, mana bunisi muhim. Yaratiladigan ish o'rni, nechta ish o'rni yaratasiz degan bo'lim bor. Tikuvchi shogirdlar olish mumkin, umuman ish o'rni yaratish mumkin. 1-yili bitta 1 million 500 ming so'm. Yo'q, mayli 2 million so'm qo'yaylik. 2 million so'mga ish o'rni yaratyapmiz bitta ishchi bilan. Keyingi yili 2 ta ishchi oldik va oyligini 2 million 500 ga ko'tardik. Undan keyin, demak, 4 ta ishchi oldik, uning oyligini 3 million so'mga ko'tardik. Undan keyingisi 5 ta ishchi oldik va oyligini 3200 ga ko'tardik. Asosiy bo'limlardan biri garov ta'minoti bo'ladi. 3-chi shaxs kafilligi bormi? Bizda sug'urta polisimi, avtotransport qo'yamizmi, ko'chmas mulk qo'yamizmi yoki TFQQD jamg'armasi kafilligini qo'yamizmi va boshqa ta'minot turini qo'yamiz. Mana shulardan aynan bittasini yozishimiz kerak bo'ladi. Aytaylik, biz sug'urta polisini qo'yyapmiz. Sug'urtani summasi 120 million. Bu yerda bizda moliyaviy ko'rsatkichlarimiz bo'limi bor oxirgi etapda. Kutilayotgan daromadimiz boya kiritib o'tdi, kreditni qaytarish bu avtomatik kelib tushdi, ish haqqi xarajatlari kelib tushdi va boshqa xarajatlar. Boshqa xarajatga yozishimiz mumkin edi. Aytaylik, ijara haqqini yozishimiz mumkin balkim. 3 million so'm. 3 million so'mni yozib chiqamiz va oxirgi yili 4 million so'm yozib chiqaylik. Endi sof foydani avtomatikki saytni o'zi belgilaydi va rentabillik foizini belgilab beradi. Avtomatikki mana 78%, 57, 69, 76. Umumiy jami ko'rsatkichlarimiz ham bor bu yerda. Rentabilligi 70% ekan. Agar loyihani amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar kiritmoqchi bo'lsak, yozishimiz mumkin, lekin bu shart emas. Sizda qo'shimcha ma'lumotlar kiritmoqchi bo'lsangiz, mana fayllarni ham biriktirishimiz mumkin bu yerga. Endi arizani tayyorlash degan tugmaga bosamiz va keyinroqqa bosamiz. Demak, bizning ma'lumotimiz saqlandi va boshqa saytga olib o'tdi. Demak, hujjat us degan saytga olib o'tdi. Mijozimizga o'sha SMS borgan bo'lishi kerak. Mana arizamiz o'sha tayyor bo'ldi. Mana bu yerda avtomatik tayyor bo'ladi. Endi SMSni kiritish bordi menga. Demak, kodni start qilib tasdiqlashni bosamiz. Xo'p, mana o'rtoqlar, hujjatingiz imzolandi deb yozdi. Demak, bundan keyin endi buni zakret qilsak ham bo'ladi. Bu hujjat tasdiqlangandan keyin avtomatik scoring bo'ladi. O'sha scoringdan o'tilgandan keyin hokim yordamchisi mijozni ishini ko'rib chiqadi va uni tasdiqlab yuboradi. Tasdiqlangandan keyin sразу shu hokim yordamchisi bankka yo'naltiradi. Bank o'sha hujjatlarni tahlashni so'raydi. O'shundan keyin xudo xohlasa bizni klientimizni krediti chiqadi. Demak, agar sizga ham shunaqa onlayn arzda qilib berish kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qiling. Ekrandagi link orqali bog'lanishingiz mumkin Telegramdan yoki opisaniya va kommentariyada ham, zakreplyonniy kommentariyada ham link qoldiraman. O'shani bosib, menga murojaat qilishingiz mumkin. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib like bosishni unutmang. Hammaga rahmat.